Sizlarga чистый отзыв bildirmoqchiman. Man o'zi постоянно chitir chitirdan Yozim bilan окрошка sini ichganmanda. Somsalari ham zo'r. Но, lekin mana bu холодец i umuman gram hidi yo'q. O'zi man hidi bor ovqatlarni yomon ko'ramanda. Ayniqsa mana shu холодец ni hidi kelsa, вообще yeyolmayman. Капризный man, ayniqsa холодец ga вообще капризный man. Lekin bunda вообще hidi yo'q. To'la sergo'sht. Вообще zo'r ekan, mazasi вообще zo'r ekan. Kelinglar. Birga yeymiz. Bugun ishlarimiz ko'p bo'ldi. Charchadim yomonam. Charchasam ham sizlarga video olyapman. Shuni inobatga olinglar deydi.